Assalomu alaykum, qadrli chorvador aka ukalarimiz. Bugun 23 mart, hafta kuniga dushanba. Boshlangan kun hammalaringga xayrli bo'lsin. Xudo xohlasa, mana ob-havo yomg'irli bo'lishiga qaramay, birinchi reysimiz Navoiy Qiziltepaga chiqib ketyapti. Akalar, mana o'tayam donli siloslar, kimga shunaqa siloslar zaril bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar mana. Vujudi don. Akalar. O'tayam donli. G'ich-g'ich don. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Yozyovon tumani. Kimga shunaqa xizmatlar zaril bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlarim 93 175 67 77, 91 108 67 77. O'tayam donli. Vujudi don degan siloslar. Kimga qancha zaril bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Cheklanmagan miqdorda bor. O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz kelishilgan holatda bor. Manzilimiz Farg'ona, Yozyovon. Keyingi mashinalarimiz xudo xohlasa mana Jizzaxga chiqadi. Bular. Aytdim-ku, biror soatda kelsangiz bo'laveradi. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Manzilimiz Farg'ona viloyati, Yozyovon tumani. Kimga shunaqa xizmatlar zaril bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Cheklanmagan miqdorda bor. Chorvador aka ukalarimizga videoni tarqatib qo'yasizlar.